Salom, bugun biz survival qilamiz. Salomlashlaring o'charinglar. Obunachilar, buni bir yozib yuboringlar bunga bir. Menga Otabek daraxt ber, iltimos. Qoch meni joyimdan. Gurmonda daraxtlar ko'rganmisizlarmi? Bizim boya menga xizmat qilishi. Talashdi men bilan bolla. Qatta? Mengami? Olib kelib ber. Qatta? Aziz olma. Qoching, o'ldirib. Oting qani daraxt? Tepasi bitta qoldi. Menga yordam berlaring. Survalimga. Hey. Shuni! Tochkina chiqarib olgan nomeri. Shuni. Seni men ustimdan kulyapsanmi? Nima qilamiz bunga? Mana nimadir qilamiz? Mana nimadir qilamiz bunga? Mana nima qilamiz? Qatta? What? What the hell, bro? Bolla, uzr, what the hell deganim uchun. Ko'rmisan, yo'qmi? Tug'ilganimizdan beri mana shu tom turibdi. Ko'rdimmi? Ko'mir ekan. Qoch, men kelyapman bu ko'mirga, Aziz. Teshin, lekin sheshin bobomni qo'li bilan uraman. Voy, men topor bilan uraman, yo'qmi? Men qilich bilan uraman. Qoch meni ko'mirimdan. Qonda ko'mir talash yaxshi emas lekin. Ey, urma, qo'l yo'qol. Yo'qol. Hozir urib O'ldir sen lekin o'zingni. bo'lsa ketasan. Yaxshi. Qoch, qoch. Bugun Meni ko'mirim nimaga olib ketdi? Qoch! Sen chekyapsan. Urma! Bor yo'qol. Mani ko'mirim bu. Men birinchi ko'rdim, bor yo'qol. Yebsan. O'g'irlayapman shu ko'mir. Demak, mana ikkalamiz ham. Tepada bor, ko'r. Tepada qolib ketibdi, ko'ryapti. Ne? Sen vashi uzoqda ekansanlar. Mani ustimdan kulyaptimi bu? Meni blogim yo'q-a. Bular ustimdan kulyapti. Men tog'ni tagidan chiqaman. Menga kimdir qancha Ha, sen urding. Sen tagiga qoching. Urma! Nikon topdim. Va! Bor yo'q, oldimizga tushma. Sen keraging yo'q. Nima qilaman hozir bunga? Nima qilaman? Haqiqatdan topdim endi. Ya bu Lola bebek ekan-ku. Olmomo ekan. Otabek. Nimani? Qaysi biri temir? Qanaqa temir? Bitta ekan menda. Temir tushib qolibdi men. Qaysi ahmoq menga suv quyapti? Menda suv yo'q o'zi. Behruz temir. Ma, qanisan? Kel, yozaman. Ma, qazib ol, ma. Yerga qo'yapman, ma. Tashlash qiyin, ma. Ha? Mani o'zimni temirim bor. Bormi? Temir mushnisi bor. Kemalaring. Qoch, tir yaqal. Tir yo'qol. Ur. Jinni, bor yo'qol mani ko'mirim. Olib ket temirimni. Olib ket deyapman. Bu yerda temir yo'q. Temirimni olib ket deyapman senga. Meni temir da asalam. Xohlasang saylar. Nechta bor ekan o'shanda temir? Bittami? Mana. Bir past Men omadliligimni hamma biladi. aldama. Omadliman. Aka. Uuu. Yo'q. Ey. Meniki 8 ta bo'ldi. Maniki 12 ta. Yo'q. Ey. Menda ko'mir tiqilib yotibdi 29 ta. Sotay. Hop, hamma yo'limdan chiqqan, hamma ko'mirdan qarasam bir stokon. Men qazisam temirni topaman. Mana topdim. Nechta bo'ldi? Hozir yig'ib olay-da hozir. O'xti 10 bu yerda temir o'tari bor ekan. Men taxriyat olsam. Nechta bo'ldi hozir aytaman. Yig'ib olay hammasini. Yana. Nima? O'xti konning ichidan konni topishim. Birinchi marta. Yo'q. Ey. Endi 2000 marta bo'ladi. Qon ichidan hamma qon ichidan qon chiqadi. Bunda birinchi marta bo'lsa aka. O yana bu safar temir bos. Menda 20 ta temirim bor. Ukalarim nima deysanlar? Al deysan. Nima unda? Mana buni ko'r. Хорошо. U Men qayerga qulab ketdim-da hozir. Temir! Temir boy, men buni qara. Otabek, men buni qara. Chiqaman. Qanaqa uzoqroq qo'yansa menga ham qilib ber. A? Qanaqa qo'yansang uzoqroq menga ham qilib ber. Hozir. Qanaqa uzoqroq menikiga o'xshab uzunmi? Ha. Mana buni. Endi normalniy ko'rinyapti. Bo'ldi. Aziz unaqa qilishni bilmaydi lekin. Men tashqariga chiqyapman oxiri, zombilar yo'q bu yerda. Temirni topmasdan qayerga chiqaman tashqariga? Temirni topyapmanmi? Ha, shu tez yugurayotgandek. Olmos topsam hozir. Olmos bunaqa bilan umuman yo'q bo'ladi. Baribir topaman. To'g'rimi bola? Al deysan, Sardor. Men temirim уже ko'payib ketdi. Aldamayapman. Qara. Nechta, qara nechta, xo'p. 33 ta. 34 ta menda. Zo'r. Qani ko'rchi? Mana. Qani? Mana. Qani? Ko'rmasan ko'rmaman. Ko'rdim, ishondim-da. 33 taga. Manikiga ishonsang bo'ladi, lekin mani ko'rsatishim ham mumkin. Ey, qanaqa man tepyapman? Men konlar ichida temirlarni bobosini topyapman. Qaralaring. Senlar nikingni ko'ryapman-u. Mani konimni ko'rlaring sen. Qara, qara konimni. Behruz akangga suyanlaring. Temir 38 ta. Ye, Aziz. O'sirdingmi Aziz? Obunachilar Aziz o'sirdi. Aziz o'sirdi obunachilar. O'siroq deb yozinglar kommentda tez-tez. 40 ta bo'ldi menda temirim. Voy, meni bir yarim stak Ko'rdim-da hozir. 1,5 stak. Menda 1 stak qilaman. Aytga bo'lganmi? Avval Azizda bilan menda ayt Aziz 2 stak edi-yu. Dahshat ko'p edi-yu ayt. To'xtamasdan chiqqan temir. Nima deyapsiz? Gap yo'q deyman. Menda hozir 47 ta bo'ldi. Sardor emasman men senlarga o'xshagan. Aldoqchi Sardor emasman. Sardor deb senlarni aytadi. Mana ishonmasang Otabek sen ko'r. Masalan, men Menda 52 ta bir saklaman hozir. Ya'ni jiddiy qilsam. 55 ta bo'ldi. 55 ta kam a? Omadsizsan. Sen aytan ya. Cho'milib yurishing kerak. Cho'milib yurishing kerak-da bu. Aziz. 58 temir menda. 59. Mo'ni qara sen. Mo'ni qara sen, mo'ni qara, mo'ni qara. Yaxshi. 59 ta temir. A bitta lavami? Temir talashyapsanlar o'tdan beri. Redstone? Lava? Mana buni qara Otabek, men nima qilib topdim. Bu Nanam battar. Hozir Temir. Olmos topsam a? Tasavvur qilyapsanlarmi? Do'stim umrida bir olmos topib qo'ysa. Men ko'rsa topsam nima bo'lasan? Izumrud topdim-da men. Nimani? Voy! Lavada yonyapman. Uy. O'zim o'zim yoqib yuboray dedim-ku. Chin o'zi. Menda bitta ham yo'q. Hech kimdir rizqini uxlatyapsanmi? Uxlatavergan bola. Men izumrudni oldim. Izumrudimni qaralaring ukalarim, izumrudimni. Izumrudim bor meni. Men maqtanaman. Mana qara. Temir kilkada osilganmi? Boshqa narsa da bo'lmaydi-yu. Kilkasiz temir. Men hozir nima dedim? Men temirimni ko'rlaring. Qattasanlar senlar? Menda 61 ta menda. Omadingni bersin demading. Omadimni beradi Xudoyim. To'g'rimi? Men Minecraft survalini oho, короче, nima desam bo'ladi? Yel tap pastga qarab quvludim lava. Yaxsham ana endi men mana shu yerda narsalar yasayman. Kimga? Lava kerak. Voy bekorlar Ostonda Pechkada temirlarni, ha? o'ynasa. E? Xo'p, bor yo'qol. Meniki sandig'imni yaratma lekin. O'ldiraman, xo'pmi? Pechkamga yaqin ham kelma. Odamga bitta Suvingni ol ahmoq. Endi bu yerda ayb yo'q. Hech kim ko'rmadi. Aziz, menga senda nechta temiring bor? Bor yo'qol. Men pechkamdan o'chdim yo'qol nariyoqqa. Men redstone'ga tegma o'tdagi. Izumrudimga ham tegma. Endi 3ta temir pishdim 58 tadan. 61 tadan. Obsidian topdimmi men? Ha? Bola, короче, birinchi qism tugadi. Hammaga xayr.